elektrolitik dissotsiyalanish 47 test o'zbekcha to'plamda 49 test ruscha to'plamda 0.25 mol x 3 yri o to'rt tuzi 100 ml suvda eritildi tuz eritilishdan hosil bo'lgan kation tarkibida 6 mol anyon tarkibida 13.6 mol elektron bo'lsa tuzni aniqlang demak 80% alfa berilgan dissotsiyalanish darajasi 0.25 hammasi dissotsiyalansa yuz foiz sakson foiz desotsiyalansa nol ikkisi dissotsialanadi tuzni nol ikkisi dessosilanadi demak x uch irk o to'rt nol ikkisi desosalanadi hosil bo'ladi uch x plyus um, demak igrik o to'rt minus uch minus 3 minus demak nol ikkidan hosil bo'lishi kerak nol olti nol ikkidan hosil kerak nol ikki ya'ni birdan 3 bo'lganligi uchun birdan bir 1. ikkidan nol ikki nol ikkidan nol olti endi olti degani mana bu oltita elektron bor degan 0,6 mol kation tarkibida oltita elektron bor 1 mol kation tarkibida o'nta elektron bo'ladi kation bitta elektronni chiqarib yuborgan demak protonlar soni o'n bitta bo'lishi kerak birni qo'shamiz o'n bitta bo'lishi kerak bu natriy degani endi o'n uchu olti demak o'n uchu olti nol ikki moli ichida bir molli ichida demak qancha bo'lishini hisoblaymiz bu oltmish sakkizta chiqarkan ekan ikkita elektron uchta elektron o'ziga qabul qilib degani 3 minus degani demak protonlari soni 65 ta degan. endi 8 ta proton bor har bitta kislorodda 32 ta proton bor 4 ta kislorodda Xo'p, buni ayiradigan bo'lsam 33 qoladi 33 uchinchi element demak bu mishyak. demak natriy 3 natriy demak arsenat bo'lish kerak б вариант дел